Mana ayam. Mana yo'lga chiqmoqchi bo'lib turibman. Sumkalarni taxladik. Aya, biror nima devoring. Ha, kelin, yaxshimisizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi, qizim? Ha, Shahbozam ketyapti. Ey, yig'lamang. Ayam ham kiyib oldi mana. Qanday qilaman? Yomg'ir yog'yapti bizaga ham maydalab. Qanday o'tirmaydi? Ali ham shu yerga ishga keldi-ku. Kiygan bilan kiyinadi. Tak. Mana. Man kelaman-ku. Qaytib kelaman-ku. Kelasan-ku. 2-3 oydan keyin kelaman-ku qaytib. Oldi yoz hozir. Ha, ishlab ketaman. Qish, ha.